Jentramizda oqidan so'raganlarga yili 23, kraskalari toza, balonlari o'rtacha holatda. Hop, Ravon. Ravon Jentramizdan. Lyuklari ishlab turibdi, tonirovkalari bor. Kraskani bemalol tekshirib olaverasizlar. Tonirovkalari bor. Ichlari, наворотлari yaxshi holatda, mana ko'rishlaring mumkin. Avtomat mashinamiz. Yurgani 95 ming. Lyuklari ishlab turibdi. Bu ham o'sha yaxshi чехол dan ekan. Ko'riklarni tashlab qo'yishgan. Hozir arqa zapaskalarini ham bo'shataman, metallari bor. Metallari yuztalik. Zapaskalari bor ekan. Mashinani buni 13 mingdan kamini qilib berishar ekan. Optiralar qo'yib qo'yishibdi akalarimiz. Shu nomerda pastda nomer bo'ladi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.